Xo'sh, bir o'zim zerikib ketdim. Qishloqlar, jitellar ham shahar ketishgan. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Ilya bola yangi videoga xush kelibsizlar. Anchadan beri yo'q bo'lib ketdim. Bir hafta bo'ldi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Yangi videoga xush kelibsizlar. Men agorotlarni tozalashga borishim. What the fuck? Yana nima bu endi? Zerikib o'tirib bordim, как раз zerikib narsa chiqdi. Yana problema har doimgidek. Bularda jitellar qanchalar, jitellar shahar ketishgan. Bilganimga daytilashib ketishgan. Men bir o'zim qolganman. Borgim kelmagan, pulim qolmagan. To'g'ri, pulim bor. Kamda, unga kerak narsa olaman deb, uni xullas bolalar yangi kompyuterga pul yig'yapman-da. Shunga oppa yig'olman pul. Shunga bormadim. Pulni tejayapmiz. Hozir hal qilamiz. Xo'p, tak, nima ekan bu? Rang-barang. Anu kamalakli bloklar ku bolalar, buni bitta donasi juda qimmat turadi. Hatto nima bo'ldi ekan bu kamalakli uy? Nima bolalar bu? Tushunmayapman. What the fuck deydi bolalar. Xo'p, hamma narsani tashlab hal qilib chiqdim. Bolalar bilan olib tashladim, yaxshisi ekmadim. Endi buni hal qilamiz. Bu nima ekan bu endi? Tak, xo'p, kiramiz. To'g'ri qilich olish kerak, qilich. Qilich, qilich, qilich. Bunaqa joylarga qilichsiz chiqib bo'lmaydi. Xo'p, tak. Xo'sh, kim bor qo'lini ko'tarsin sizlar bilan Ilya. Hech kim yo'q axir. Sandiq, kitob qandaydir. Parkurdan o'tsang sovg'aga ega bo'lasan, rangli jitel. Nima? What the fuck, tushunmadim. Parkurdan o'tsang sovg'aga ega bo'lasan, rangli jitel. Shundan parkurdan o'tish kerakmi bolalar? Rangli jitel. Men u bilaman, men boshqa youtuberlarda ko'rganman, rangli jitel hamma youtuberlarga, odamlarga kelib sovg'a qiladi narsalar. Rosa shunga kelgan bo'lsa, avom tepaga qanday chiqamiz endi? Eng qizig'i bu yerda chiqish yo'li bormi? Parkurdan o'tamiz, easy peasy. Yo'q ekan. Unda o'zimiz chiqish yo'lini quramiz. Mana bu yerda saklaymiz, bizga farqi yo'q. Hop, san hali jitel ketmagan ekan bolalar. Hali shu yerda o'tiribdi. Hamma jitel ketmagan endi. Xo'p, tak. Xo'sh, bo'ldi mana bu parkur ko'rasiz. Easy peasy parkur bu, qarang. O'qoyam, ha, let's go. Oxir nima bor ekan? Endi boru shunaqa easy parkur ham qilishadi. Mana shu parkur yomon qilaman, o'tkazib, yomon ko'raman o'sha kuni. O'tkazib bir reker ham shunaqa parkur qildi. Oy, buniki sal ko'proq ekan. Oppa. Ibi. Tiqagan joyga tiqib qo'yibdilar-yu, kim qurgan bo'lsa ham. Yehe. O'ta qandaydir jumon, chona buni sindirish kerak. Hop, men endi kirkovcha pastga tushib boramanmi endi? Yehe. Kim qurgan bo'lsa ham tiqagan joyga tiqibdi buni. Oppa, tak. Oppa. Oyog'im. Hozir bu rangli jitellik kunini ko'rsam hozir buni. Men parkurlarda, parkurda o'tsam bo'ldi ekan, to'g'rimi? Parkurda o'tsam bo'ldi, da. Parkurda o'tsam bo'ldi, bo'ldi. O'tsam bo'ldi, to'g'rimi bola? Bo'ldi, o'tsam bo'ldi. Men cheater emasman, lekin cheaterman bola. Parkurdan o'tsam bo'ldi degan. Men hozir shunaqa ish qilamanki, o'zini xatosini o'zi to'g'rilaydi keyin safar. Bo'ldi ana. Yetadi shu. Ye, ha, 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 men cheaterman bola. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Bo'lsam. Nima borsang bitta. Yo'qol bitta. Yo'qolsang ketmasam cheaterlar bilan. Men hozir bo'lsam boyliklarni egallab olasan. Bo'ldi ana. Xo'sh, rangli jitel, rangli jitel, lohatron. Privat qo'yibdi, bloklarni qo'yib tashlayman endi. Oppa. Oppa. Oppa, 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 op, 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 op. Oppa. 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 I'm pro parkourist. Xo'p, biz endi bunday sindiramiz, mana ikki mana buni yaxshichi. Tak. Deytiramizda. Deytiramizda. Oppa. Bilmaydi, cheaterlik qilganim ham bo'ldi, tamom. O, salom alaykum, rangli jitel tinchmi? Ilyasing, bojarding parkurimni, seni tabriklayman, sen yutuq yutib olding. Ha, dushi, rahmat. Endi esa bitta yo'qoling. Nima qilyapsan? Yo'qoling, oba. Jinni. Battar bor. He, men shunaqa vahshiyman, bor. Ola, bekor o'tiribmiz lekin jitellar, bular kerak emas menga. Oho. Biz boymiz bola endi, boymiz. Oho, rangli narsalar. Bular bolalar bilasizlar qanaqa kuchliligini hammasini bittalab pastga tushib sinaymiz. Xo'p, tak, biz qayerga tushamiz endi? Rangli jitanati yotibdi. Opanya. Opanya. Ana tushdim. Hop, rangli jital xafa bo'lmaysan. Yiqilibsan mana nima aytgan. Ana u ana. Endi sanchi yo'lga otlana qol. Rangli jitalni ko'tarib yuribman. Meni ideya keldi. Ideyani ideyasi. Nima qilmoqchisan? Ha, ko'rasan. O'zi qadr kam. Ana, ana, ana dam olib turishyapti. Hop. Sinaymiz endi bu qilich, tak. Qo'yda sinaymiz. 10 ta urun ekan. Uy, uy, вообще yo'q. Xo'p, kerak emas. U, unaqa-ku, rang-barang suyak. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? O, narvonlar. Xullas bolalar, bloklarni ichga tashlab chiqamiz kerak bo'ldi. Meni doim shunaqa taqildi. Men shunaqa, oy, voy, voy, bu. Uy, bo'lib unaqa ekan. Qani? Bittada oltita buzar ekan. Vau. Vau, просто vau bolalar. Tak, xo'p, просто vau. Xo'p, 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 xo'p. Menga mana bu yerda kerak emasda, men bunaqa narsani bo'lishini doim xohlardim. Ana keyin, vo, ana go'zal bo'ldi. Endi bizga hozir narvon kerak emas. U bronya. U bronya ham beribdi. Yi bola, endi men kachokman. Endi men kachokman. Kachok. Yi, bunaqa narsani faqat boshqalarda ko'rdim. Mana buni sindiramiz, rudani. Ruda ham beribdi. Vau. Uni sindiramiz. U ikkita bo'ldi bizning ruda endi. Qatat. Rudani tashlab ketdim. Qaysi ahmoq bu rudani tashladi? Endi men boyman endi bola. Tak, endi bu qilichni sinaymiz. Bu qilich 20 urun ekan. Voy, portatib yuborar ekan o'zi ham bola. Kamon. Bu narsalar bola anaqalar ekan bular. Как bir ikkisini tashlab chiqamiz bilan ko'rib chiqamiz, ular hammasi anaqa ekan, bir ikkitasi ko'proq devorga osib qo'ygan yoki qimmat narsalar. Tak, Spectric bir ekan, buni ham keyin ko'rib chiqamiz. Spectric star bilan sotaman, buni ham sotaman, kerak emas menga, buni ham sotaman, kompas, buni ham sotaman. O, как раз uyimga chiroyli narsalar kerak edi. Bunday ilib qo'yamiz. Vau. Vau. Vatat bo'ldi. Bu suya ham kerak emas menga hozircha. Bular kerak emas menga hozir. Bu ham kerak emas, yo'qotib qo'ymay. Endi biz boltani sinab ko'ramiz. Bolta qani, bolta, bolta. Bolta. Vau, просто vau, как yaxshi sindirar. Kamon sinaylik, kamon. Kamon, kamon, kamon. O, to'qona sikir bor ekan. Oppa. Otish ham qotirib yubordim o'g'lim. Oppa. Voy, portatib yubordi bola. Boltani sinaylik, boltani, boltani, boltani. Boltani. Oy, ana, mana nima ekan bu? Oy! Unaqa degani bitib bor ekan. Ha, bunisi kichkina, bunisi kattasi ekan. Vau. Portatishga zo'r ekan, bolalar. Boshqa narsa ham, o, shit bor ekan. O, yaxshi, shit. Zoom apokalipslar, endi kachok bo'laman, kachok. Xullas, hammaga xayr, sizlar bilan ila bo'ldi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Neger, sizlar bilan ila bo'ldi. Boz qishloq yo'q tashlayman bo'lsam. Hamma xayr, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Neger.